Hazrat Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Bu zot aytadilarki, bir kishi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning huzurlariga kelib, "Ey Allohning rasuli, qaysi bir sadaqaning ajri buyukroq?" Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, "Sen sog'lom, baxil bo'lgan paytingda, kambag'al bo'lib qolishdan qo'rqib turganingda va boylikni ta'ma qilib, umid qilib turganingda qilgan sadaqang eng yaxshi sadaqangdir. Xo'p, to'inki joning halqumingga kelib qolguniga qadar sadaqani kechiktirib o'tirmagin. Joning halqumiga kelganda sen mana bu falonchaga shuncha, falonchaga buncha deysan-u, o'zi o'sha narsa falonchaga tayinlanib bo'lgan bo'ladi," deganlar muttafaqun alayh.